Navbatdagi o'rnatib jarayonimiz Toshkent viloyati Oqqo'rg'on tumaniga avtomatik darvozamiz hamda yoniga kaltkasi bilan birgalikda o'rnatib berganmiz. Mana ish jarayonimiz bitta. Akamizga pultini topshirmoqdamiz. Aka, qutlug' bo'lsin. Rahmat. Shu bizni ijtimoiy tarmoqda kuzatayotganlarga darvoza haqida ikki og'iz fikringiz. Alhamdulillah, elektr darvozachini internet tarmoqlarida kuzatdik. Bir oy davomida o'rgandik, o'rganishlarini, boshqa joyda qo'yganlarni ko'rdik. Shu ma'qul kelgancha biz shunga zakaz qildik. Mana bugun kelib o'rnatib, chiroyli qo'yib berib ketishyapti. Qutlug' bo'lsin aka. Rahmat. Sizga shunaqangi sifatli avtomatik darvozalar kerak bo'lsa, barcha ma'lumot pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Batafsil ma'lumot telefonda aytib o'tamiz.